Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Messi 2023-yilda Barcelona safida to'p surishi mumkin. PSG hujumchisi Lionel Messi Barcelonaning 2023-yilgi ehtimoliy o'yinchilar ro'yxatidan joy oldi. Ispaniyalik jurnalistlar voqealarning bunday rivojlanishini taxmin qilmoqda. Messi Barcelona afsonasi u 2021-yilda jamoani tark etib PSG bilan shartnoma imzoladi. U kelasi yozda erkin agent sifatida Fransiya klubini tark etishi mumkin. Chelsea'dan haydalgan Tuchel Angliyaga bormaydi. The Telegraph nashri Chelsea'dan iste'foga chiqarilgan Thomas Tuchel Angliya Premier Ligasida ishlash imkoniyatidan foydalanmagani haqida yozmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda nomi sir tutilayotgan ikkita klub Germaniyalik mutaxassisga Angliya Premier Ligasiga qaytish taklifi bilan chiqqan, biroq Thomas Tuchel bu chaqiruvlarni qabul qilmadi. Thomas Tuchel yaqinda agar o'ziga mos loyiha taklif etiladigan bo'lsa, murabbiylik faoliyatini tiklashga tayyor ekanini bildirgandi. 49 yoshli mutaxassis murabbiy sifatida Mainz, Borussia Dortmund, PSG va Chelsea'da ishlagan. Real transfer rejasini o'zgartirdi. Madridning Real klubiga o'tgan yozda klub kelishini rad etgan PSG hujumchisi Kylian Mbappeni sotib olish fikridan voz kechmoqchi. Qaymoq ranglilar rahbariyati 2024-yilda Manchester City'dan Erling Haaland'ni ham sotib olishni reja qilgan. Bu haqda Marca nashri xabar bermoqda. Manchester United Marco Asensio bilan shartnoma imzolashga tayyor. Madridning Real klubi yarim himoyachisi Marco Asensio yozgi transfer oynasida Manchester Unitedga o'tishi mumkin. Ingliz klubi shartnomasi mavsum oxirida tugaydigan futbolchini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Bu haqda Calcio Mercato xabar berdi. Oldinroq madridliklar 26 yoshli Asensio bilan shartnomani 4 yilga uzaytirishni taklif qilgani, soliqdan keyin mavsumiga 5 million yevro maosh taklif qilgani xabar qilingandi. Biroq Marco bu variantni rad etdi. Roma Shomurodov bo'yicha bir qarorga keldi. Yevropada qishki transfer oynasi yaqinlashgan sari bo'lajak oldi berdilar haqidagi xabarlar ko'proq tarqala boshladi. Yozda o'z safiga kerakli futbolchilarni qo'sha olmagan klublar yanvarda tarkibini kuchaytirish payti bo'ladi. Shuningdek, o'z jamoasiga yetarli imkoniyat berilmayotgan o'yinchilar ham yangi jamoalashishi hech kimga sir emas. Yanvarda qator jamoalar e'tibor nishoni Eldor Shomurodovga qaratilishi kutilmoqda aslida. Rimliklar o'zbek legionerini yozgi transferlar vaqtida sotib yubormoqchi bo'lgandi. Xaridor ko'p bo'lganini hamma biladi. Eldor Italiyadan tashqari Germaniya, Fransiya, Turkiya, Rossiya, Saudiya Arabistoni chempionatlaridan qatnashishi mumkin edi. Biroq Jose Mourinho hamyurtimizga Rimda qolib, kurashni davom ettirishni maslahat berib, albatta undan berilishini ta'kidlagandi. Matbuot Jose Mourinho'ni Eldor Shomurodovga gapimga quloq tut, Bolonyada 10-15 ta uchrashuvda maydonga tushganingdan ko'ra Roma'da 5 ta o'yinda qatnashganing afzal degan yozildi. Hozirning o'zi Shomurodovga Torino va Bolonyada qiziqish bo'lyapti. Bu klublar yozda o'zbek hujumchisi borasida Roma sport direktori Diego Pinto bilan muzokara olib borgandi. Endi ular qishda yana aloqaga chiqdi. Sport Express nashri mutaxassislari o'z vaqtida Rossiya Premier Ligasida porlagan Eldor Shomurodovning mamlakatda muxlislari ko'pligini inobatga olib, Rim klubi sport direktori Diego Pinto bilan bog'lanib o'zbek hujumchisining kelajagi bilan qiziqdi. Andrea Belotti asosiy tarkibda paydo bo'lgandan keyin Roma Eldor Shomurodovni sotib yuborishi mumkinligi haqidagi xabarlar tinimsiz chiqyapti. Eldor ham xuddi Belotti singari Rimda qoladi deb ta'kidladi Diego Pinto Sport Express gazetasi vakillarga. Roma mutasaddilari hujumchisiga Andrea Belotti va Paolo Dybala kabi yulduzlarni jalb qilgan bo'lsa-da, hujumchilar muammosi to'la yechimini topgani yo'q. Mavsumning avvalida hujumga mas'ul bo'lgan Demi Abraham, Nicolò Zaniolo, Lorenzo Pellegrini, Stefan Yelcharovi jarohat oldi. Paolo Dybala ketma-ket 2 marta safdan chiqdi va ikkinchi jarohati ancha og'ir hisoblanadi. Diego Pinto balki shu vaziyatni inobatga olib, Shomurodov hech bo'lmaganda mavsum oxirigacha poytaxtda olib qolishni rejalashtirgan bo'lishi mumkin, lekin klub rahbariyati o'zi kutgan mablag' taklif qilinsa, legionerimiz ushlab qolmasa kerak. 22 yoshli futbolchimiz Mashal, Bunyodkor, Rostov va Genoa jamoalaridan keyin Romada ikkinchi mavsumni o'tkazmoqda. Eldor klublar miqyosida jami 225 marotaba maydonga tushib, o'z hisobiga 46 gol va 23 assist rasmiylashtirgan. Uning bo'rlar bilan amaldagi shartnomasi 2026-yilning 30-iyulgacha davom etadi.
transferlarga ixtisoslashgan Transfermarkt portali Hamid O'rtimizning 8 million euroga baholagan. Eldor Shomurodov O'zbekiston milliy terma jamoasida 57 uchrashuvda raqiblar darvozasiga 31 ta to'p kiritgan. Tez orada mohir hujumchimiz milliy jamoada eng ko'p gol urgan futbolchilar reytingida Maksim Shatskiy va Aleksandr Genrixni ortda qoldirib, birinchi o'ringa ko'tarilib olishi kutilmoqda.